Ha, yo'q demang, boshlandi. Ismingiz nima? Feruza. Kayfiyatingiz qalay? Yaxshi. Zerikmayapsizmi? Zerikmayapman. Bola chaqalar bormi? Endi bo'ladi. Yaxshi niyatlar bor. Bor. Yaxshi. Pochchamanmi, yo'qmi? Yaxshi niyat. Yaxshi niyat bor. Yaxshi, sovchilar kelayotgandir. Kelishyapti. Nima deyapsiz? O'ylab ko'raman deyapti. Kutganim bor deyapsizmi? Demadim. Unaqa odam yo'qmi? Ya, kutgan odamingiz bo'ladi, hammada bo'ladi yoshlarda. Bor. Bor. Demak, shu odamdan sovchi kutyapsiz hozir. Qarab, qarang, sovchi jo'natadimi, yo'qmi deb. Kutyapman. Yaxshi. Har kuni ishlayapsizmi bu yerda? Har kuni. Ha, dam olish yo'q ekanda. Bir oyda bir bo'ladi. So'raganingizda. So'raganimda. А так, nima yo'q. O'zida o'zi kelmay qo'ya olmaysiz. Kelmay qo'yaman. Yaxshi, mashina haydaysizmi? Haydamayman. Nimaga? Haydashni bilmayman. Yo, права yo'qmi? Hali topshirmaganman. Nima, qiziqish yo'qmi mashinaga? Qiziqish bor. Mashinani o'zi yo'q. Sharoit yo'q. Voy! Zo'r ketyapti singlim. Eh, mayli. Omad tilaymiz, savdolarga baraka. Charchamang, Feruzaxon, sog' bo'ling.